Cumamoy Baktor Uzbekistan, Sırdarya, Ravayel ise İran Respublikası. Bu noktada kuyamız mekmanlardı. Оценка чала красному борцу. Bulardan keyin plus 96 Belvoli halka yo'nalishi polvonlar tanlanyapti. Nosirov Islomjon, Uzbekistan, Sirdaryo viloyati. Esanov Ayat, Kazakhstan Respublikasi. Birinchi tanbih yashil kurashimizga. Harakat bo'g'alanmadi. O'rtaga polvonlar, o'rtaga. Yeah.
30 sekund vaqt qoldi, 30 sekund. 30 sekund. Chalabo qoblar qizil kurashimiz oldinda. Sağ ol adam. 3 minut 40 sekund ichida sağ ol adamga Jumaboyev Baxtiyorjon Uzbekiston g'alaba qozonib, shu vaqtda jahon chempioni bo'ldi. Чемпион мира весовой категории плюс 96 Джумабоев Бахтиёр Узбекистан Сырдарья область Хавас Силаев. Геламга белвори кураш халқа йўналиш курашчилар таклиф этилади. Плюс 96 Kızıl Gürçay'da Nasirov İslamcan Uzbekistan Sırdarya vilayeti. Yaşı Gürçay'da Esintay